Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bosh shifokor Nodira G'ulomova degan eshik sekin ochildi va kotibaning boshi ko'rindi. Nodira Asadovna, sizni so'rab kelishibdi. Kim? So'radi Nodira ishdan bosh ko'tarmay. Bilmadim, onasiman deydi. Nodira kotibaga hayron bo'lib tikildi. Tushunmadim, oyim? Kotiba bir so'z demay, ostonada turgan ayolga yo'l bo'shatdi. Did bilan kiyingan, soch kalta qirqilgan, pardoz andozi joyida, keksaygan bo'lsa-da, ko'rinishidan yoshi nechchidaligini bilib bo'lmaydigan, xushro'y ayol viqor bilan xonaga qadam qo'ydi. Nodira ayolga qarab qotib qoldi, lekin o'rnidan qimirlamadi. "Keling," dedi u salom bergach. Nodiraning munosabatidan ayolning yuzidagi kalondimog'lik niqobi bir zumga ko'tarilgandek bo'ldi. Lablari titrab, "Salom," dedi. Keyin tezda o'zini qo'lga olib, "Keldim," dedi va Nodira ko'rsatgan joyga o'tirdi. "Meni eslayapsanmi?" dedi ayol oradagi sukunatni buzib. "Onang bo'laman." Nodira umr bo'yi onasi bilan uchrashuvni xayolida ming marta tasavvur qilib ko'rgan, lekin hozir ro'y berayotgan voqea uning tushiga ham kirmagandi. "Kechirasiz u, mening oyim uyda," dedi u ayoldan ko'zini olib. "Bilaman, lekin ishonchim komilki, sen meni to'g'ri tushunasan." "Nega bunchalik ishonchingiz komil?" Bu suhbat Nodiraning g'ashiga tega boshladi. "Chunki," dedi ayol Nodiraning shinam kabinetiga ko'z yugurtirib, "menga o'xshab karyeristkaliging ko'rinib turibdi. Xuddi shu sabab seni dadang bilan qoldirganman. Tashlab ketganman deng." "Unday dema. Men majbur bo'lganman. Qanday kuch ekan u, onani o'z ixtiyori bilan boladan yuz o'girishga majbur qiladigan. Sen u zamonni tushunmaysan. Ilmiy ish qilish uchun faqat Moskvaga borish kerak edi. Dadang menga yordam berishni istamagan. O'zi ilm bilan shug'ullanmaganiga yarasha, menga ham yo'l bermagan. U zamonda dissertatsiya yoqlagan ayol bir siz emassiz. Meni ko'rib xursand bo'lasan deb o'ylagandim." Alamdan ayolning ovozi titrab ketdi. Nodira achchiq jilmaydi. "Menga kerak paytingizda qayerda edingiz? Nahotki ko'nglimdagi jarohatlar shunchalik tez unutiladi deb o'ylasangiz." Nodiraning o'ylanib qolganini ko'rgan ayol unga bosim o'tkazishda davom etdi. "Men dadangni kechirdim. Endi sen ham meni kechirishing kerak. Biz yosh bolalar emasmiz. Bir-birimizni tushunib, madaniyatli odamlardek munosabatda bo'lishimiz lozim." "Qanday madaniyat ekan u?" o'yladi Nodira ayolga tikilib. Farzandini go'dakligida birovlarning qo'liga tashlab ketib, katta bo'lgandan keyin qaytib kelib, "Meni quchoq ochib kutib olinglar" deb iddao qilinsa. "Men majlisga borishim kerak." O'rnidan turdi Nodira, dilidagini tiliga chiqarmaslik uchun zo'rg'a o'zini bosib. "Men shuncha yo'l bosib seni ko'rish uchun kelsam-u, sen uyimni qanday topdingiz?" Tushunmadi u ayolni uyga taklif qilish, qilmaslikni bilmay. "Istagan odam topadi. Shuni bolaligimda istaganingizda edi. Meni hamma narsam bor, faqat bolam yo'q." Shoshib gapira boshladi ayol. Ertalabki dimoqdorligidan asar ham qolmagandi. "Keksayganda yolg'iz yashash qiyin ekan. Istasang bola chaqang bilan menikiga ko'chib o'tishing mumkin. Hovlim katta, hamma narsam seniki bo'ladi." "Kimsan? Men seni tanimayman," siltab tashladi uni ayol. "Men qizingizman, oyijon. Meni hech kimga xafa qildirib qo'ymaysanmi?" Ayol ostonada turgan olifta mehmonga xavotirlanib qarab qo'ydi. "Hech qachon," ovutdi uni Nodira va mehr bilan bag'riga bosdi. Keyin aravachani haydab boshqa xonaga qo'yib qaytib chiqdi. "Kechirasiz," dedi u hali ham ostonada turgan ayolga. "Har zamonda oyimning xotirasi faromush bo'lib turadi. Ko'rib turganingizdek, oyimga hech qachon xafa qilmayman deb va'da berib qo'yganman," dedi u. Uning gap ohangidan qat'iy qarorga kelgani bilinib turardi. Bu kabi andishasizlikni kutmagan ayol dovdirab qoldi. Nodira shoshib turganini bildirish uchun stolidagi narsalarini yig'ishtira boshladi. Ish va tashvishlardan charchab uyga kelgan Nodira
o'zini kresloga tashladi. Ko'nglidagi dog' yana butun tanasini o'rtay boshladi. Nodira 3-4 yashar qizaloq bo'lgan paytini g'ira-shira eslaydi. Onasi doim qog'ozlarga botib o'tirar, ishdan kech qaytgan dadasi onasi bilan janjallashardi. Ro'zg'orga qaramaysan. Bitta bolani eplolmaganing uchun har kuni kasal. Kirni o'zim yuvsam, ovqatni o'zim qilsam, sening nima keraging bor menga deb baqirar. Onasi ham jim o'tirmas. Men ilmiy ish qilishim kerak. Qozon tovoqqa o'ralashib o'tiradigan ayol emasman deb javob berardi. Ular janjallashar, lekin kresloda g'ujanak bo'lib, bosh barmog'ini so'rgancha uxlab qolgan Nodiraga ikkalasi ham e'tibor bermasdi. Nodira 5 yoshga kirganda onasi ketdi. Ilmiy rahbarimga vaziyatni tushuntirib, bir haftaga qolmay qaytaman deb ketgancha qaytib kelmadi. Keyinchalik bilsa, onasi butunlay ketish uchun tayyorgarlik ko'rgan ekan. Shundan keyin Nodiraning kirmagan eshigi qolmadi. Goh ammasinikida, goh xolasinikida, goh bir buvisinikida, goh ikkinchisinikida, ba'zida begonalarnikida ham qolib ketgan. Bir gal ammasi uni xolasinikiga olib borgan, lekin xolasi uyda yo'qligi uchun qo'shnisinikiga tashlab ketgan. O'shanda xolasi boshqa shaharda yashaydigan qaynonasinikidan qaytib kelguncha Nodira uning qo'shnisinikida yashab turgan. Mehmondan qaytib kelgan xolasi qo'shni bolalar bilan o'ynab yurgan jiyanini ko'rib anqayib qolgandi. Shu voqeadan keyin qarindoshlar dadasini o'rtaga olib, uylanmasang bo'lmaydi deb shart qo'yishgandi. Birinchi o'gay onasi uni ovqat bermay qiynaganlarini eslasa, hali xo'rligi keladi. Kundan kunga ozib tozib ketayotgan qizining tanasidagi kaltak izlarini ko'rgan dadasi xotinidan shubhalanib uni kuzatmasa va sovuq suvga to'ldirilgan vannada cho'miltirayotgan paytida ushlab olmasa, Nodira bolaligidayoq o'lib ketishi hech gap emasdi. Nodira 7 yoshga kirganda dadasi uyga yana bir ayolni yetaklab kelganda Nodira qo'rqqanidan karavotning tagiga kirib yashirinib olgandi. Kimsiz? Men sizni tanimayman. Siltab tashladi uni Nodira. Endi men sening oying bo'laman. Ishon, seni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Sochlari patila, egni boshi kir qizaloqni bag'riga bosgan ayol anchagacha ko'z yoshlarini tiya olmadi. Hech kim yig'latmaydimi meni? Ayolning gapiga ishongisi kelmay, ko'zlarini pirpiratdi Nodira. Hech kim va hech qachon, va'da berdi ayol. Nodira ishonqiramay, ayolning bo'ynidan quchoqladi. Lekin qo'ldan qo'lga o'taverib, yovvoyiga aylanayozgan qizaloqni songa solish oson bo'lmadi. Maktabga tengdoshlaridan kech borgan Nodira o'qishni oltin medal bilan bitirishida, musiqa maktabini imtiyozli tugatishida, tibbiyot institutiga o'z bilimi bilan kirishida oyisining hissasi beqiyos bo'ldi. Lekin o'tgan yili dadasi vafot etgach, oyisi betoblanib qoldi. Xayoli tez-tez parishon bo'lib turadigan mushtipar oyisini o'ylab, Nodiraning ko'zi yoshlandi. Eshik qo'ng'irog'ining qattiq jiringlagani xayollarini tumandek tarqatib yubordi. Ostonada turgan ayolni ko'rib esa kalovlanib qoldi. Nodira unga qarab xursindi. Shu mahal orqadan shiqirlagan tovush eshitildi. Oyjon, Nodira nogironlar aravachasida o'tirgan, sochlari oppoq, nuroniy ayol tomon shoshildi. Mehmonning qoshlari chimirildi. Bu muomalani o'zi uchun haqorat deb bilganidan keskin o'girilib ketvordi. Bir og'iz "Men siz qiynalmadingmi qizim?" deb so'ramadi-ya, o'yladi Nodira va onasining ortidan eshikni yopdi. Ey gumroh ayol, Yaratganning mo'jizaviy in'omiga shukronang shumi? Begunoh go'dakdan keraksiz matodek voz kechib, sochingga oq, qo'lingga hassa tushganida qayerga bormoqchisan? Bu charxpalak dunyoning azaliy bir hikmati bor. Arpa ekib, bug'doy kutib bo'lmaydi. Muammolaringizni hal qilayotganingizda farzandlaringizni ham o'ylang. Axir bu norasidalarning sizdan boshqa g'amxo'ri, mehriboni yo'q-ku. Bu keng dunyo sinoviga majbur bo'lib ko'nganlar, to'ymay ona mehriga yetim bo'lib qolganlar, yarim ko'ngli to'lmagan, bu dunyoga sig'magan, ona deya zor yig'lagan, yetim bo'lib qolganlar.
taqdir ekan, netarsiz, o'ylab alam yutarsiz. Armon bilan o'tarsiz, yetim bo'lib qolganlar. Onalarning qadri o'tar, yuragingiz alam yutar. Bu kunlar ham o'tar ketar, yetim bo'lib qolganlar.